Farzandga qo'yish mumkin bo'lmagan ismlar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Iltimos, videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Farzandga qo'yish mumkin bo'lmagan ismlar. Savol: Abdurasul ismining ma'nosi nima? Javob: Abdurasul ismi payg'ambarning bandasi degan ma'noni anglatadi. Bunda ismlarni o'zgartirgan ma'qul. Savol: Mening ismim Shohrux. Ko'pchilik dindor taqvodor tanishlarim ismingni alishtir deb maslahat berishyapti. Ismim dinimizga biroz to'g'ri kelmas ekan, shundaymi? Javob: Imkoningiz bo'lsa almashtirganingiz yaxshidir. Savol: Qiz bolaga Sanam deb ism qo'yish yaxshi emas deb eshitdim. Qizimning ismi Gulsanomxon. Bu ismning ma'nosi qanday va bu ismni qiz bolaga qo'yish joizmi? Javob: Sanam degani arab tilida but degan ma'noni anglatadi. Shuning uchun bunday ism qo'ymaslik kerak. Har bir ota-ona farzandiga ism qo'yishda o'ziga yoqib qolgan, qulog'iga chiroyli eshitilgan ismni qo'yib yuboravermay, u ismning ma'nosini ilmli insonlardan so'rab keyin qo'yish lozim bo'ladi. Shohsanam yoki Gulsanam kabi ismlarni qo'yish joiz emasdir, vallohu alam. Savol: Hozirda 3-farzandimga homiladorman. Tekshiruvga borganimizda qiz farzand deyishdi. Yanayam Alloh bilguvchidir. Xudo xohlasa ismini Safina deb qo'ymoqchi edik. Safina Nuh alayhissalomning kemalarining nomi ekan. Farzandimizga shu ismni qo'ysak bo'ladimi? Javob: Farzandingizga yaxshi ma'noga dalolat qiladigan ismlarni qo'yishingiz kerak. Siz savolda zikr qilgan Safina so'zi arab tilida kema degan ma'noni anglatadi. Farzandga go'zal ism qo'yish ota-onaning vazifalaridan biridir, vallohu alam. Savol: Jiyanimning ismi Maftunaxon. Bu ismning ma'nosini yaxshi emas deb eshitdim, shu to'g'rimi? Javob: Arab tilida bu so'z ikki xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Maftuna degan so'zning arab tilidan tarjima qilingan ma'nosi biror narsaga qattiq berilgan, to'g'ri yo'ldan ozgan va aqli o'g'irlangan, kuydirgan kabi ma'nolarni anglatadi. Shuning uchun bunday ismni qo'ymaslikni maslahat beramiz, vallohu alam. Savol: Muhriddin ismining ma'nosi haqida so'ramoqchi edim. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Javob: Arab tilida muhrun deb toychoqqa aytiladi. Bu ism urfimizda bor bo'lsa-da, lekin dindorlar ichida urf bo'lgan ismlardan hisoblanmaydi. Bu ismning ma'nosini biror ta'vil bilan aytadigan bo'lsak, dinning yosh o'g'loni yoki yoshligidan dindor degan ma'nolarni umid qilish mumkin, vallohu alam. Savol: Yaqinda o'g'illi bo'ldik. Ismini Alazim deb qo'ymoqchimiz. Bu ism yaratganning ismlaridan biri. Bandalarga Abdulazim deb ism qo'yiladi deyishdi. Katta o'g'limning ismi Alaziz. Uning ham ismini o'zgartirish lozim deb aytishdi. Ushbu masalada tushuntirish bersangiz. Javob: Ha, ism qo'yishda Alloh taoloning go'zal ismlari oldiga Abdu so'zini qo'yib ism qo'yiladi. Siz Abdulazim deb ism qo'ying. Katta o'g'lingizning Alaziz ismini esa Aziz deb yoki Abdulaziz deb o'zgartiring. Ism qo'yish muhim amal hisoblanadi. Shuning uchun inson o'ziga yoqib qolgan ismni farzandiga qo'yib yuboravermay, bu ismning ma'nosi nima va shu ismni qo'yish mumkinmi yoki yo'qmi, bu haqida ilm egalaridan so'rab, so'ng ism qo'yish lozim bo'ladi. Ming afsuski, musulmon xalqimizdan ayrim kishilar o'z farzandlariga musulmon bo'lmagan, ijtimoiy hayot tarzi bizga noma'lum bo'lgan futbol yulduzlari kabi sportchilarning ismini yoki ba'zi hind aktrisalarining ismini qo'yishyapti. Bunday ism qo'yish farzandning haqqini poymol qilish hisoblanadi. Savol: Alloh nasib etib o'g'il farzandli bo'lsam, Amal Muhammad deb ism qo'ysam bo'ladimi? Javob: Siz aytgan ism to'g'ri ma'noni anglatmaydi. Shuning uchun bunday ismni qo'yishdan saqlaning. Savol: Turklardagi Elif ismini qizimizga qo'ysak bo'ladimi? Turkiyani ham musulmon davlat deb eshitgandim. Javob: Turkchadagi Elif so'zi arab alifbosining bosh harfi alif deganidir. Bu bir harfning nomi xolos, boshqa bir ma'nosi yo'q. Siz qizingizga boshqa bir chiroyliroq ma'noga ega ism qo'yishingiz yaxshiroqdir, vallohu alam. Hurmatli tomoshabin, ushbu foydali videoroligimiz sizga yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosing. Kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Zero yaxshilikni tarqatgan uni qilgan bilan barobardir. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin.